Mana uyga kelib, cho'milib, dam olib, ovqat yeyapti. Endi ikkita konsert, ikkita seansni o'tkazdim. Voy, bugun ajoyib bo'ldi. Ikkinchi konsert. Keling, bering ovqat devinglar men boshlab. Keling, o'tiring. Yela, kelinglar. Anaqa. Nima hali baqir chaqir bo'layaptimi? Yana qilmay, baqirma, sen baqir. Parda tiqilib qopti, bir-birining ustiga o'ralashib. Kimdir tepaga chiqqan sal qopti. Nazar bo'lsam ishonasizlarmi? Bor. Yaxshi pardalarga tegdi, odamlarga urmadi dedi-yu. Alloh deyapti o'zim. Chiroyli o'tkazib oldik, lekin. Bir yaqda charchash, hamma sot qolaman, eng kerak. Hammalaring uylaringga yetib olsalaring, Alloh panohida. U yana ham baxtli bo'lamiz. Xudo xolasa, shu hamma uyga yetib olib, bir choyni ichib turgan paytda ne bizam yotamiz. Xudo xolasa ibodatlarni qilib duo qildik. Konsertga kelganlarga esalamasa, salomat. Tanajonni soqqini uyga yetib olsin hammasi. Iloh